O'tgan bir necha yil davomida uy-joyni buzish, snos degan gapni eshitmagan vatandoshimiz qolmagan bo'lsa kerak. Ayrim vatandoshlarimiz uchun bu so'zlar adolatsizlik so'zining sinonimiga aylangan. Ushbu masala jiddiy bo'lganligi sababli prezidentning 2023-yildagi inauguratsiya ma'ruzasida ham alohida ko'tarilib, shaxsiy mulkka bo'lgan huquq uchun sud himoyasini kuchaytirish zarurligi ta'kidlangandi. Ushbu salbiy holatlarni oldini olish maqsadida uy-joydan mahrum etilgan mulkdorga uy-joyining hamda u ko'rgan zararlarning o'rni qonunda nazarda tutilgan hollarda va tartibda oldindan hamda teng qiymatda qoplanishi ta'minlash haqidagi normalar kiritildi. Shuningdek, mamlakatimizda aholini uy-joy bilan ta'minlashga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu borada aholining ijtimoiy jihatdan ehtiyojmand toifalarini uy-joy bilan ta'minlash davlatning muhim vazifasiga aylanmoqda. Yangi konstitutsiyada uy-joy kodeksi bilan bog'liq shaharsozlik kodeksi va fuqarolik kodekslaridagi normalar haqida batafsil O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati batafsil ma'lumot beradi. Yangi tahrirda qabul qilingan konstitutsiyani birinchi moddasida yo'q, O'zbekiston ijtimoiy davlat deb e'tirof etilmoqda va ijtimoiy davlat degandan keyin albatta biz ijtimoiy huquqlarga ahamiyat berishimiz kerak. Ijtimoiy huquqlarni qaraydigan bo'lsak, avvalgi konstitutsiyaga nisbatan ijtimoiy huquqlar 3 karrasiga davlat o'ziga ko'proq majburiyatlarni olgan. Va ushbu ijtimoiy huquqlardan biri 47-chi moddasida aks ettirilmoqda, ya'ni har kimni uy-joyli bo'lish huquqi belgilanmoqda. Bu avvalgi konstitutsiyaga solishtiradigan bo'lsak, yangi norma va ushbu normada nafaqat uy-joyli bo'lish huquqi, balki o'sha uy-joy daxlsizligini bir aniq norma kiritilib ochib berilgan, ya'ni har kimni shu uy-joyiga bo'lgan huquqi davlat konstitutsiya darajasida kafolatlanmoqda. Uy-joyni buzish, uy-joyda roziligisiz snos qilish mumkin emasligi va uni faqat uning roziligi bilan yoki sudda qarori bilan buzish mumkinligi shunda ham uning qiymatini va zararini teng ravishda qoplagandan so'ng amalga oshirish mumkin bo'ladi. Bundan tashqari uy-joyli bo'lish huquqini amalga oshirish maqsadida uy-joyli huquqini bo'lishi yoki o'sha uy-joy huquqiga ega bo'lish uchun davlat uy-joy qurilishini rag'batlantiradi deb konstitutsiyada ham belgilanmoqda. Bu esa albatta uy-joy dasturini yanada kengayishi, har kimni mana shu uy-joyli bo'lish uchun davlat shart-sharoit yaratishi, imkoniyat yaratishi belgilanmoqda. Bundan tashqari ehtiyojmand aholi qatlamini ham uy-joy bilan ta'minlash masalasi konstitutsiyada aniq norma bilan kafolatlanmoqda. Bu esa albatta bugungi kunda amalga oshirayotgan keng ko'lamli islohotlarni natijasi sifatida ko'rishimiz mumkin. Bugungi kunda eng ehtiyojmand qatlamda ham uy-joy olish imkoniyati vujudga kelmoqda. Bu subsidiyalar orqali uy-joylar olish yoki davlatni mana shu uy fondini kengayishini, ya'ni bugungi kunda ko'p yillab orzu havas bilan yashagan, lekin imkoniyati bo'lmagan fuqarolarni uy-joyli bo'lish imkoniyati paydo bo'ldi. Ya'ni ushbu subsidiyalar orqali davlatning maxsus dasturlari orqali mana shu uy-joy huquqi ro'yobga chiqmoqda. Avvalgi konstitutsiya bilan buni taqqoslaydigan bo'lsak, avvalgi konstitutsiyada umumiy normalar kiritilib, bir aniq uy-joyli bo'lish huquqi yo davlat tomonidan ta'minlanishi ko'rsatilmaganligi bois bu turli fuqarolarda oldida bir to'sqinlar, qiyinchiliklar vujudga kelgan va endi yangi konstitutsiya orqali bu to'g'ridan to'g'ri ishlaydigan norma deb hisoblaydigan bo'lsak, o'zini huquqlarini aniq bilishlari va uy-joyli bo'lish huquqini mana konstitutsiyada ko'rishimiz mumkin. Albatta, bir narsaga ahamiyat berishimiz kerak. Juda og'riqli masala bo'lgan, ya'ni snos masalasi avvalgi konstitutsiyamizda bir aniq norma kiritilmaganligi bois turlicha talqin qilingan. Ya'ni yangi uy-joylar qurish maqsadida eski uy-joylarni buzish orqali ko'plab fuqarolarning o'sha uylarini qiymatlari teng hisoblanmaganligi yoki o'z vaqti to'lanmaganligi ko'plab e'tirozlarga sabab bo'lgan. Ya'ni biz qonunlarda buni bir aniq aks ettirmaganligimiz mana shu joylarda mas'ullar tomonidan turlicha buni talqin qilib, turlicha harakatlar oqibatida juda ham bu fojiali voqealarga ham sabab bo'lgan. Albatta, biz eng avvalo inson qadrini yuqori pog'onaga qo'yar ekanmiz. Eng avvalambor shu inson qadrini ta'minlash uchun birinchi
insonning manfaatlarini ta'minlash va shuning uchun uning roziligi bilan uy joyini buzish va uning shu uy joyini teng ravishda qoplab uni oldindan to'la bergandan keyin buzish mumkinligi yoki sudning qarori bilan buzish mumkinligi konstitutsiyada aniq aks ettirilmoqda. Bu umuman olganda yangi norma, oldingi konstitutsiyamizda bunaqa norma yo'q edi va ushbu orqali barcha mana shu sinos masalasidagi bahslarga nuqta qo'yildi va endilikda uyni qonuniy tarzda buzish yoki sinos qilish mana shu konstitutsiyada normaga amal qilingan holda amalga oshiriladi. Albatta konstitutsiyaga bu normalar kiritgandan keyin uni ijro mexanizmlari yana qayta ko'rib chiqilib, yangitdan mana shu konstitutsiya huquqlarini ta'minlashga qaratilgan chora-tadbirlar ishlab chiqiladi. E'tirof etish kerak, ehtiyojmand aholini uy-joy bilan ta'minlash borasida so'nggi yillarda juda keng ishlar amalga oshirildi. Xususan yangi O'zbekiston massivlar qurilishi, mening birinchi uyim dasturi amalga oshirilishi, subsidiyalar orqali mana shu boshlang'ich badallarni davlat tomonidan to'lab berish orqali ehtiyojmand aholini uy-joy huquqini uy-joy bilan ta'minlash borasida juda ko'p ishlar amalga oshirildi. E'tirof etish kerak, shu amalga oshirilgan islohotlar natijasida o'tgan 25 yilda nisbatan mana so'nggi 7-8 yilda karrasiga ko'p ehtiyojmand oilalarni uy-joy bilan ta'minlashga erishildi. Umuman olganda hukumat oldida juda ham katta vazifalar turibdi. Biz aholi sonini o'sishini hisobga olib turib, mana shu uy-joy bilan ularni ta'minlash huquqini davlat o'ziga majburiyat sifatida olishi bu davlatni o'ziga juda ham katta bir mas'uliyatli vazifa yuklaydi.